Assalomu alaykum. Sizlar bilan Yetti Planetus kanali. Kambag'allar shifokori. U hatto bemorlar dori-darmon sotib olishlari uchun pul ham beradi. Muhammad Musholi kambag'allar shifokoridir. 1967-yilda tibbiyot fakultetini tugatgan. 99.3% ball to'plab, bitiruvchilar orasida birinchi o'rinni olgan. Muhammad Musholi 50 yildan beri o'zining Tantodagi qabulxonasida bemorlarni qabul qiladi. Ularga hatto dori-darmon sotib olishlari uchun pul ham beradi. U faqir bemorlaridan 10 junayhdan ortiq pul olmaydi. 10 junayh 1 dollardan kamroq bo'ladi. Uning kamtarona qabulida har kuni yuzlab bemorlar navbatda saf tortib turishadi. Doktor Muhammad har kuni 10 soat ishlaydi. Uning mashinasi yo'q. Yoshi 80 dan o'tganiga qaramasdan uyidan qabulxonasigacha piyoda boradi. Ko'rfaz bo'ylaridan biri u haqida eshitib 20 ming dollar va bitta yaxshi mashina sovg'a qilganida u pullarni bemorlariga tarqatib, mashinani sotib, asbob-anjomlar, bemorlarni tekinga tahlil qilish uchun tahlil jihozlari sotib olgan. Arab telekanallaridan birida "Qalbim xotirjam bo'ldi" deb nomlangan teleloyiha bor. Unda amirliklardan bir yigit nomini yashirib, yuzini ko'rsatmasdan faqirlarga katta-katta ihson qilib yuradi. Kimgadir uy olib beradi, kimningdir qarzini to'lab beradi. U o'zini g'ays deb tanishtiradi. Ana shu yigit doktor Muhammad haqida eshitib, uni topib keladi. Unga million junayh beradi. Doktor Muhammad "Men otamga ahd berganman" deb pullarni olmaydi. Ko'rsatuv ijodkorlarini va g'aysni yetimlar bor bo'lgan tomonga yo'naltirib yuboradi. Doktorning muxlislari unda sahobalar xislatini ko'ramiz deyishadi. Doktor Muhammad Musholi aytadi: "Tibbiyot fakultetini bitirganimdan so'ng ayon bo'ldiki, otam meni shifokor qilish uchun o'zlari davolanishlari lozim bo'lgan pullarni ishlatgan ekanlar. Shundan so'ng faqir va yo'qsillardan bir qurush ham olmayman deb ahd berganman." Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Albatta kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni tomosha qilib boring.